Mana bugun biz Biogoms mahsulotlarini elab sotish uchun tayyorlayapmiz. Kimda kim Biogoms mahsulotiga qiziqqan aka opa singillarimiz, mana gul bilan shug'ullanadiganlar, mana o'simliklarga o'ta foydali Biogoms mahsulotlari, mana sifatli 8 oy, 9 oy Qizil Kaliforniya chuvachangiga yedirilgan sifatli Biogoms. Mana bu tuproqni unumdorligini oshiruvchi mahsulotda. Kimda kimda gullari rivojlanishi past bo'lsa, mana shu mahsulotdan, Biogomsdan olsa, gullarga o'ta foydali. Mana bundan sotuvda bor, buni oxiri cheklangan. Kimga kerak bo'lsa Biogoms mahsuloti, bemalol murojaat qilsin. Ekranga telefon raqamlarimizni qo'yamiz. Telefonlarga chiqib bog'lanishlaringiz mumkin. Yaqin arada доставка xizmatlari ham mavjud. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.